Hiç e'tibor berganmisiz. Bahor faslini, ayniqsa Navruz bayramini bizning illat, bizning millat o'zgacha shukrlik bilan qarshi oladilar. Ayniqsa kayvoni onaxonlarning, shirin toy bolajonlarning aytmaysizmi? Quvonchlari cheksiz. Qo'qon shahridagi eng namunali 29 sonli Chor Chinor mahalla fuqarolarida ham yosharish, mehr oqibat, yangilanish kabi hislatlarni tarannum etuvchi Navruz bayrami zo'r uyushqoqlikda tashkil etildi. Abdullajon Yo'ldosh raislik qilayotgan ushbu yig'inda bayramni tashkillashda rais o'rinbosarlari, mahalla farmon bibisi nomini olgan Xatchaxon Toshmatova, Nazokatxon Masadikova, Dilfuzaxon Rahmon Nazarova, shuningdek farmon bibining kelinlari Mavludaxon Nurmatova, Mahbubaxon Do'stmatova, Obidaxon Nazirova, Shag'loxon Madrahimova, Fotimaxon Shokirova, Odinaxon Ermatovalarning xizmatlari beqiyos. Shuni ta'kidlash joizki, shu kuni mahalla ko'magida 5 nafar bolajonlarga xatna to'y ham o'tkazib berildi. Mahalla ahli tadbirga homiylik qilgan G'ayrajon Zokirovdek, shuningdek, Food Market savdo markazi va yana Bolshevik zavodining rahbarlariga minnatdorchilik bildirdilar. Tadbirda Qo'qon shahar hokimligi, fuqarolik holatiga dalolatnoma yozish shahar bo'limi, hududdagi maktabgacha ta'lim tashkiloti va maktab vakillari ishtirok etdilar. Tinch yurtga, farovon yurtga to'y tomosha yarashadi. Bunday Navruz, Navruz bayramlaring qutlug' bo'lsin. Barchalaringni xonadonlaringga fayz baraka kelsin. Navruz bayrami islom dinidan ham oldin bo'lgan bayram, ya'niki bu Allohning tabiat uyg'onish bayrami. Mana daraxtlar uyg'onadi, tabiat uyg'onadi, hamma yoq yashnaydi, gullaydi. Shu bilan birga inson ham tabiatning a'zosi, siz bilan bizni ham qalbimiz yashnaydigan payt. Kim topishsa bahorda topishadi. Qissadan qissa hokimiyat nomidan, qolaversa o'zimiz nomimizdan sizlarga, xonadonlaringa, dasturxonlaringa, qalblaringa, hayotlaringa, hammasiga Navruz tilayman. Navruz tilayman degani faqat xursandchilik, faqat xursandchilik, faqat xursandchilik. Agar shu holatimizga nolsak, noshukrlik bo'ladi, malomat bo'ladi. Yana bir bor barchalaringni Navruz bayramlaring qutlug' bo'lsin. Har kunlaring Navruz bo'lsin, har qadamlaring, har nigohlaring. Kimi qalbi go'zal bo'lsa, faqat bu dunyoning go'zalligini ko'radi. Atirgulning tikonini emas, gulini ko'rishimiz kerak. Mana gullari sizlarni ko'rib turibmiz. Har doim shunday guldek ochilib yuringlar. Bu shukronalikka mana shunaqa o'tirishlar, mana shunaqangi chiroyli tadbirlar yarashadi. Bu yerda mahalla faollarini shijoatlariga katta rahmat. Hozirgi kunda shu dorzab nimalarda 2ta 3ta odamni chaqirib ko'nglini olib juda ham nozik. Avvalambor Xatchaxon opa, Dilpuzaxon, shu mahalla fuqarolarining hammasiga katta rahmat. Hammamizning xonadonimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Prezidentimiz umrlar uzoq bo'lsin. Qo'qonimizning hokimlari Marjon Usmonovga umrlar uzoq bo'lsin. Hecham charchasmasin, hecham kasal bo'lishmasin. Ofat kulfatlardan Alloh o'zi saqlasin. Hammalaringga katta rahmat shu tadbirga. Mana shu 29-chi mahalla fuqarosi sifatida hammalaringni yurtimizga kirib kelgan Navruz bayrami bilan tabriklayman. Mana shu yerda hammalaring men uchun qadrli insonlar. Chunki sizlarning farzandlaring bizni qo'limizda ta'lim, tarbiya olishyapti. Men juda ham bundan xursandman. Ilohim hammamizni mana shu maktab, oila, mahalla hamkorligimiz shu kuni bolajonlar tomonidan ijro etilgan she'r, raqs va qo'shiqlar Qo'qon osmoniga qadar ko'tarildi. Bahor uchib yurar mayin shamollar, yelpib-yelpib anhor yuzini, qirg'oqlarda soyabon tollar, oyna suvda ko'rar o'zini, tong yillari o'ynoqlab sekin, jiydazorga kirib yo'qolar, maysa o'tlar tebranib sekin, orqasidan kuzatib qolar, chumchuqlarning og'zida cho'p xat, in qo'yishar tutlar ustiga, ko'kni quchgan teraklar tinmas, oro berar kulrang po'stiga, bedapoya yam-yashil o'tloq, chinorlarda qushlar chug'urlar, ko'klam ko'rkin ko'rdingmi o'rtoq, chamanzordek hammayoq gullar. Men uchun sevaman O'zbekistonni, tuprog'im ko'zimga aylabdi o'tiyo, nechun vatan deya yeru osmonni muqaddas atayman, atayman tanho. Aslida tuproqni odil tabiat taqsim aylagan-ku yer yuziga teng, nechun shu tuproqda beg'ilat furqat, oq Qashqar tuprog'i qashshoqmiding sen.
Ha, bahor kelishi bilan tabiat go'yo qayta uyg'ongandek, qushlar ham qo'shiq aytgandek, go'yoki ko'kdagi quyosh ham yangitdan yaralgandek bo'ladi. Xalqimizning yosharishi, tabiatning yangilanishi Navruz bilan deb bejiz aytmaydilar. Bayram kechasi kechki qadar davom etdi. Xushovoz xonanda Ezozxon Mirzayeva tomonidan ijro etilgan kuy va qo'shiqlar davraga o'zgacha fayz kiritdi. Nega olib yashaysan? Bir gelge şükür kıl, közü yarım.